Assalomu alaykum, qadrli muxlislar. Savollaringizlar yaxshimi? Uzblog va Ravon TV'ning uy topildi proyektlariga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga Toshkent shahrining Yunusobod tumanini 9-kvartalda joylashgan 4 qavatli domning 4-qavatidagi 4 xonali xonadonni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Xonadon juda ham chiroyli ta'mirlab qo'yilgan. Biz hozir podyezd qismidamiz. Podyezd qismi ham boshqa domlarnikiga nisbatan juda ham chiroyli ko'rinishda ko'rib turganingizdek. Pol qismlari, undan tashqari zina qismlari kafeldan qilib qo'yilgan. Devorlar biron bir qo'lingiz tegib yoki kiyimingiz tegib oq urib qolmasligi uchun kraska ham qilib qo'yilgan. Biz hozir 4-qavatga ko'tarilib bormoqdamiz. Bu podyezdda bitta qavatning o'zida ikkitadan xonadon joylashgan bo'ladi. Biz sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan xonadon juda katta kvadrat metrlarga ega. Biz hozir 4-qavatga ko'tarilmoqdamiz. Bu yerda avtomatik tarzda yonadigan chiroqlar o'rnatilgan ekan. Demak, zinadan ko'tarilib bo'lganimizdan so'ng o'ng qo'ldagi mana shu darvozaning ortidagi xonadonni sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Xonadonga kiravirish eshigi zamonaviy tipdagi shuma izolyatsiya xususiyatiga ega bo'lgan va mustahkam 4 ta qulflanadigan qulflarga ham ega. Bu eshikning atroflari ko'rib turganingizdek kafel bilan bezatib qo'yilgan. Rangi bu yerda korichnevi rangda. Mana bu esa yon tomondan ko'rinishi va qulflarning holati. Bu yerda adashmasam 4 ta qulf bor, 4 tomonga qulflansa kerak. Demak, biz xonadonga kirishni boshladik. Bismillahir Rahmonir Rahim deb xonadonga kira boshladik. Atrof ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli remontga, ta'mirga ega. Patolog qismlari 2 ta o'rvindan iborat va tochishli svetilliklar o'rnatib qo'yilgan. Xonadonning har bir xonasiga kirish koridor orqali amalga oshiriladi. Demak, undan tashqari mana o'ng qo'limizda bu yerda xonadonga kirganimizda o'ng qo'limizda kichkina shkafcha bor ekan. Demak, biz koridorga kirganimizdan so'ng to'g'riga o'tadigan bo'lsak, bu yerda dvaynoy zalga ega bo'lgan mehmonxona joylashgan ekan. Dvaynoy zalga ega bo'lganligi uchun bu xonadon 4 xona emas, 5 xona desa ham bo'laveradi. Bu yerda 2 ta deraza o'rnatilgan, 1 ta deraza balkon qismiga qaragan, 2-chi deraza mana shu dovning holi qismiga qaragan bo'ladi. Bu yerda mehmonlarni kutish uchun juda ham chiroyli joy stol qilib qo'yishgan ekan. Atrof aboy qilingan, patologlar 2 ta o'rvindan iborat ko'rib turganingizdek, tochishli svetilliklar bor va undan tashqari 2 ta juda ham chiroyli qandillar ham o'rnatib qo'yilgan. Konditsioner ham bor ekan. Juda ham chiroyli zamonaviy tipdagi pardalar ilib qo'yilgan. Biz hozir sizlarga mana shu xonadondan tashqari derazaga qaragan derazani ochamiz, hovliga qaragan derazani ochamiz va mana tashqarini ko'rsatishga harakat qilamiz. Biz syomkaga kechqurun keldik, mana shu uchun hozir kechki holati. Bu Yunusobod 9-kvartal, 4 qavatli domning 4-qavati. Demak, derazalarga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda plastik tipdagi derazalar o'rnatilgan, oq rangda ekan. Undan tashqari bu derazaning pastki qismida radiator o'rnatilgan, chugunli radiator xonadonni isitishlik uchun. Pollar, ya'ni bu xonadonga to'laqonli pollar Tarkit mahsulotidan qilingan ekan. Bu derazadan esa xonadonning balkon qismini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ham derazalar plastikdan qilib qo'yilgan. To'g'rida televizor o'rnatilgan. Xullas, mehmonxona mehmon kutish uchun juda ham chiroyli ta'mirlab qo'yilgan jihozlarga ega. Bu jihozlarni qoladimi yo'qmi, bularni faqat uy egalariga qo'ng'iroq qilib, bu haqida ma'lumot olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, biz koridordan xonadonga kirganimizda o'ng qo'lda bu yerda oshxona joylashgan ekan. Oshxona juda ham chiroyli tuska remontga ega. Mana hozir chap qo'limizdagi devor fotopechat, ya'ni foto aboydan iborat ekan. Tog'larning rasmi bor ekan. Bu bilmadim, Shvetsiya, Shvetsariya, qanaqadir Yevropani juda ham chiroyli tog'laridan biri ko'rib turganingizdek. Undan tashqari mana pastki qismida divan qilib qo'yilgan, uglovoy divan. Balkon qismi to'rburchak arka simon qilib ochib qo'yilgan. Bu kuxnyani,
ikkiga ajratishimiz ham mumkin, ko'rib turganingizdek. Rakvina agar balkonda bo'ladigan bo'lsa, bu tarafida gaz joylashgan, gaz uy plita joylashgan. Bu yerda ikkita gaz uy plita bor. Bu menimcha avval mana shu eski plitani ishlatishgan, so'ngra esa yangisini o'rnatishgan. Bu esa tapchan qismi. Tapchaning eng oxirida ko'rib turganingizdek, undan tashqari mebelni shkaflar ham o'rnatib qo'yilgan ekan. Biz hozir balkondan pastga qaramoqdamiz. Undan tashqari balkon qismi ham reshotkalar bilan bekitib qo'yilgan ekan. Bu o'sha xavfsizlik uchun, ya'ni tapchan baland bo'lganligi uchun, agar oynani, derazani ochadigan bo'lsangiz, bolalar bor-barib tushib ketmasligi uchun o'sha xavfsizlik jihatidan mana shunaqangi reshotkalar qilib qo'yilgan ekan. Bu yerda pol qismi aytib o'tganimizdek tarketdan qilingan. Biz esa endi keyingi xonalarga o'tishga harakat qilamiz. Koridordan kirib kelganimizda, demak, chap qo'lga burilamiz. Chap qo'ldagi birinchi eshik bu vanna uchun, keyingisi esa to'g'riga o'tganimizda yotoqxona. Umuman bu yerda 3 ta yotoqxona, bitta katta zal bor. Biz hozir mana vanna qismidamiz. Atroflari kafel qilingan. Patolog qismi esa plastikdan qilib qo'yilgan. Undan tashqari havoni so'rib oluvchi ventilyatorlar ham o'rnatib qo'yilgan ekan. Demak, biz hozir yotoqxona qismiga kirib kelmoqdamiz. Bu yerda ham deraza bor, bu derazadan domning orqa qismiga qarashimiz mumkin. Yotoqxonalar bu yerda zalga nisbatan juda ham kichkina-kichkina qilingan. 77 seriyali dom adashmasam, bu dom 77 seriyali domlarda asosan zal katta bo'ladi, balkon katta bo'ladi, lekin yotoqxonalar sal kichkina-kichkina bo'ladi. Xrushov domlarda esa yotoqxona ham, zal ham bitta razmerda katta-katta bo'ladi, lekin balkoni 1.5 ga 6 metrni tashkil qiladi. Agar siz uy sotib olmoqchi bo'lsangiz yoki uy sotmoqchi bo'lsangiz, bizda Telegram kanal ham ochilgan. Mana shu Telegram kanallarga kirishingiz mumkin bo'ladi va uy sotmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni obyektlaringizni o'sha joyda yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Biz hozir yana bir yotoqxonaga kirmoqdamiz. Bu yerda pol qismi linoleumdan to'shalgan ekan. Endi esa keyingi yotoqxona. Bu esa sal kattaroq bo'lgan yotoqxona ekan. Buni mehmonxona o'rnida ishlatishingiz mumkin. Undan tashqari bolalar yotoqxonasi o'rnida ishlatishingiz mumkin. Bu nisbatan kattaroq bo'lgan xona ekan. Xonadon sizga ma'qul keldi degan umiddamiz. Agar mana shu xonadon sizga yoqqan bo'lsa, pastdagi, ya'ni pastda chap tomondagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin bo'ladi. Agar sizda sotilayotgan uylar bo'lsa, yuqoridagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Undan tashqari bizda yangi Telegram kanal ochilgan. Mana shu Telegram kanalga kiring va o'zingizni obyektlaringizni yozib qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan Uzblog kanal va Ravon TV'ning uy topildi proyekti bo'ldi. Bizdan uzoqlashmang. Bizda undan tashqari juda ham ko'p hali xonadonlar chiqadi degan umiddamiz. Kanalga obuna bo'lishlikni unutmang. Xayr, sog' bo'ling. Bu yerda hojatxonasi alohida qilingan ekan.
to'liq kafelga qoplangan va patrul qismi plastik ekan.